Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilar, hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan 52-chi darsimizni ham boshlaymiz. 52-chi darsimizda 52-chi biletni test savollarini ketma-ketligi bo'yicha ko'rib chiqishni boshlaymiz. Mana boshladik. 52-chi biletni birinchi savolga qaraymiz. Avtomobil harakatdan o'tganda, kutilmaganda shinasi yorilib ketsa, haydovchi nima qilishi zarur deyapti. Endi bo'lishi mumkin, harakatlangan paytda avtomobilning shinasi yorilib ketsa, agar oldi o'qi yoriladigan bo'lsa, juda ham xavfli. Yorilgan tomoniga mashina tortishni boshlaydi. Demak, ana shunday paytda rulni haydovchi mahkam ushlab, bir tekis harakatni saqlab, yo'lni o'rtasida bo'lsa ham to'xtash kerak. Demak, o'ngga chap ko'rib burish mumkin emas. O'sha buradigan bo'lsa, yorilgan tomoniga tortadi mashina. Tez yuqori bo'lsa, o'shunaqa paytda yorilib ketsa, juda ham xavfli. Kutilmagan rul burilib, o'sha tomonga tortib ketadi. Haydovchi tezlik yuqori bo'lgan paytda yorilib ketganda nima bo'layotganini, nimaga unaqa bo'lganini tushunmay qolishi ham mumkin. Demak, shuning uchun rulni har doim to'g'ri ushlash kerak. Mahkam ushlab, harakatlangan paytda yorilib ketib qolsa, bir tekis harakatni saqlab, joyini o'zida to'xtash kerak ekan. Ana shu 3-chi variantni ko'rsatib qo'yibdi. Demak, 3-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Rul chambaragini ushlab turish, to'g'ri chiziqda harakatni saqlash, tezlikni kamaytirish va to'xtash kerak deyiladi. Keyingi savolga qaraymiz. Bu belgilardan qaysi biri bevosita yo'lni xavfli qismi oldiga qo'yiladi? Demak, 5 ta belgi ko'rsatib qo'yilgan. Qaysi biri xavfli yo'l qismini oldiga o'rnatib qo'yiladi? 3-burchak belgilarga qaraymiz. Uchchalasi ham shaharni ichida qo'yilsa 50-100 metr oldin, shahardan tashqarida qo'yilsa 150-300 metr oldin qo'yiladi xavfli joydan. Demak, xavfli joyni oldiga qo'yilmaydi. Uchchalasini chiqarib tashlaymiz. 4 bilan 5 qoladi. 4-chi belgimiz temir yo'l kesishmasiga yaqinlashuv degan belgi. Faqat shahardan tashqarida qo'yiladi va temir yo'l kesishmasiga 50 metr qoldi deb ma'no beradi. Ichidagi qizil chizig'i 2 ta bo'lishi mumkin, 3 ta bo'lishi mumkin, 1 ta bo'lishi mumkin. Har bitta chizig'i 50 metr bildiradi. Demak, bu ham xavfli joyni o'ziga qo'yilmaydi. Bitta 5-chi variantni belgimiz qoladi. Bu xavfli joyni o'ziga, temir yo'l kesishmasini o'ziga qo'yiladi. Shlagbaum bilan jihozlanmagan bir izli temir yo'l kesishmasiga yetib keldingiz deb bildiradi. Demak, yo'lni xavfli qismi oldiga qo'yiladigan belgi qaysi deyapti? 5-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Bu yo'l belgisi bilan belgilangan yo'l qismlarida yengil avtomobilni shatakka olishga ruxsat beriladimi? Ya'ni aynan shunaqa belgi qo'yilgan hududda bitta mashina buzilib qoldi, ikkinchisi tortib ketishi mumkin deyiladi. Umuman mumkin emas, taqiqlanadi. Bu tirkamida harakatlanishni taqiqlaydi. Yuk avtomobillarga, traktorlarga tirkamida harakatlanishni taqiqlaydi va ikkinchi qoidasi shatakka olishni barchaga taqiqlaydi. Ya'ni buzilgan mashina tortib ketishni taqiqlaydi. Bunaqa belgi qo'yilgan joyda, demak, buzilgan mashinani arqondan, trosdan, qattiq qulashdan tortib ketish, ya'ni shatakka olish mumkin emas, taqiqlanadi. Demak, taqiqlanadigan 2-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Demak, chorrahada quyidagi tartibda kesib o'tishadi deyapti. Belgi bor ekan. Chorrahada belgi bo'yicha yurg'izamiz mashinani. Demak, eng birinchi navbatda kim asosiy yo'ldan kelyapti, shuni aniqlab olamiz. Asosiy yo'ldan kelyapti qizil, asosiy yo'ldan kelyapti birinchi raqamli tramvay va yashil. Yo'llar kesishyapti. Demak, tramvay birinchi yuradi. To'g'riga qarab imtiyozli ishga tushib va shu bilan bir vaqtda yashil ham o'ngga burilib ketadi. Bu ikkalasi bir vaqtda o'tib ketdi. Bittasi to'g'riga, bittasi o'ngga. Ana undan keyin ikkinchi asosiy yo'lga qolgan qizil yuradi. Oxirida bu ikkalasi chorrahani kesib o'tadi, chunki bular ikkinchi darajali yo'ldan kelyapti. Demak, yashil birinchi raqamli tramvay bir vaqtda yurar ekan, keyin qizil, oxirida bu ikkalasi chorrahani kesib o'tar ekan. Endi shu aytib o'tganimiz ikkinchi variant yozib qo'yibman. Birinchi tramvay ayni vaqtda yashil bilan o'tadi, keyin qizil avtomobil deyapti, keyin ikkinchi raqamli tramvay bilan ko'k bir vaqt yuradi deyapti. Demak, ikkinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Ikkinchi variant. 5-chi savolga qaraymiz. Transport vositalariga qaysi yo'nalish bo'yicha harakatlanishga ruxsat berilgan deyapti. Tartibga soluvchi bor ekan. O'ng qo'lni yuqori ko'tardi. Tramvay kelyapti, ko'k mashina kelyapti. Qayoqqa harakatlanishi mumkin deyapti. Demak, tramvay chapga yuradi. Chapga burilishi mumkin hozir. Shu ishorasi bo'yicha ko'k avtomobil poворотda yo'qopti. Bu ham chapga burilishi mumkin va ko'k avtomobil orqaga qayrilib ketishi ham mumkin.
tramvay chapga, ko'k avtomobil chapga yoki orqaga. Demak, shu variantni qidiramiz. 3-uchinchisi tramvay va avtomobil chapga degan bu ozgina noto'g'ri. Chalaroq qo'ygan. Chunki avtomobil orqaga qayrilishi ham mumkin. Mana shu 5-inchisini yozib qo'ydim mana. Tramvay chapga, avtomobil chapga va teskari yo'nalishga. Demak, 5-inchi variantimiz to'g'ri va to'liq javob ekan. 5-inchi variant to'g'ri javob bo'ldi. Keyingisi 6-inchisi. Qaysi avtomobil haydovchisiga to'xtashga ruxsat berilgan deyapti? Qaysi biri to'xtashi mumkin? Ko'prik yonidagida to'xtab turish umuman mumkin emas, taqiqlanadi. Ko'priklarning ustida bitta yo'nalishda 3ta yoki undan ko'p harakatlanish bo'lagi bo'lsa, ko'prikning ustida to'xtash mumkin. Demak, yuk avtomobil turgan tomonda 1ta, 2ta, 3ta harakatlanish bo'lagi bor. Demak, bunga to'xtashga ruxsat beriladi. Va ko'prik tagida nechta harakatlanish bo'lagi bo'lsa ham farqi yo'q, to'xtash mumkin emas, taqiqlanadi. Demak, bitta yuk avtomobilga ruxsat berildi. Savolda ham kimga ruxsat berildi? Yuk avtomobilga ruxsat degan 2-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolimiz 7-inchisi, qayrilish taqiqlanadi. Qaysi joyda qayrilish mumkin emas? Chorrahalarda va ularga 15 metrdan yaqinroqda. Bu qoidalarda yozib qo'yilmagan. Unaqa qoida yo'q. Demak, chorrahada qayrilishingiz mumkin, 15 metrdan yaqinroqda ajratuvchi chiziqlar bo'lsa qayrilib ketasiz. İkincisi ham shunga o'xshash aytibdi. Bu ham noto'g'ri javob. 3-uchinchisi, yo'lni loqil bir yo'nalishda 100 metrdan kamroq qismi ko'rinadigan aholi punktlaridan tashqarida bo'ladi. Mana shu qoida yozib qo'yilgan, faqat aholi punktlaridan tashqarida degan so'zi yo'q qoidada. Demak, bu ham noto'g'ri javob. 4-uchinchisiga qaraymiz. Bir yo'nalishda yo'lni 100 metrdan kamroq qismi ko'ringanda, shaharning ichimi, shahar tashqarisidami? Farqi yo'q. Bu qoidada ana shu yozib qo'yilgan. Qatta bo'lsa ham yo'lni ko'rinish 100 metrdan kammi bo'ldi? Shahar ichidan va shahar tashqarisidan boshqa yo'llardan ana shu joyda qayrilishi mumkin emas. Demak, to'g'ri javobimiz 4-uchinchi variant bo'lar ekan. 3-uchinchi variant xato dedik, sababi aholi punktlaridan tashqari degan so'zni qo'shib qo'ygan. Ana shuning uchun xato. 4-uchinchisi shuni olib tashlagan. Demak, to'g'ri javob. 4-uchinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi, harakat tezligi 40 km/soatdan oshmaydigan transport vositasiga qatnov qismini chap bo'lagiga chiqishga qachon ruxsat beriladi? Qoida bor, tezligingiz 40 dan oshmasa, eng chetki o'ng tomonda yurasiz. Endi shu qachon harakatlanish bo'laklariga boshqasiga chiqish mumkin deyiladi? Quvib o'tgan paytda, o'zib ketgan paytda, aylanib o'tgan paytda chiqish mumkin. Chunki o'zidan ham sekin yuradigan chiqib olishi mumkin ot tarafidan. To'siqlar chiqib qolsa, aylanib o'tishi mumkin, o'zib ketishi mumkin. Kesishmalarda, chorrahalarda burilmoqchi bo'lsa, orqaga qayrilmoqchi bo'lsa ham chiqish mumkin. Demak, bir ham keyin to'g'rilar ekan. 3-uchinchisi, 1-chi va 2-chi javob to'g'ri deyapti. 4-uchinchisi bo'lsa, harakatlanish bo'lagini sonini aytadi. 3ta undan ortiq. Mana bu qoida yozib qo'yilmagan. Demak, 4-uchinchisi noto'g'ri javob. 3-uchinchisi to'g'ri kelar ekan. 1-chi va 2-chi ko'rib o'tganimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. 9-uchinchisi, kim o'quv tashkilotlarida avtotransportlarni boshqarishni o'rgatish huquqiga ega, ya'ni uchirni avtomobillarda kim o'qituvchilik qilib boshqarib yurish boshqarishni o'rgatishi mumkin deyiladi. Ularni alohida o'qishi bor, o'qib chiqadi, imtihon topshiradi va avtomobilni boshqarishni o'rgatish huquqiga ega degan hujjat beriladi. Instruktorni. Mana shunaqa hujjati bo'lsa, avtomaktablarda o'rgatish huquqiga ega bo'ladi. Ana shu birinchi variant aytayotmana. Boshqarishni o'rgatish huquqini beruvchi hujjatlari bo'lgan haydashni o'rgatuvchi instruktor. Demak, alohida o'qishda o'qib chiqib, imtihon topshirib, hujjatni olgandan keyin o'rgatishi mumkin ekan. Demak, sizlar bilan 10-chi savolga ham keldik. Yuk transport vositasini o'lchamlardan chiqib tursa, kunni qorong'i vaqtida. Demak, qorong'i vaqtida va yetarli ko'rinmaydigan sharoitda qanday belgilanadi deyapti? Kunduz kuni katta o'lchamli yuk degan belgi qo'yiladi. Kunduz kuni bo'lsa. Endi qorong'ida deyapti. Qorong'ida oldiga oq chiroq qo'yiladi, orqasiga qizil chiroq, yon tomoniga zarg'allar. Bekorga oldiga oq, orqasiga qizil emas. O'sha turgan paytda ham uzoqdan kelayotgan harakatlanayotganda boshqalar orqa oldi tomoni qaysiligini bilish uchun ham shu yukni oldiga oq, orqasiga qizil qo'yiladi. Yon tomoniga zarg'allar. Ana shu aytib o'tganimizni ishora taxtachilari yoki bayroqchilari diagonal bo'yicha navbatma-navbat tortilgan qizil oq yo'lli bayroqcha deyapti. Bayroqcha emas, chiroq qo'yiladi dedik. Demak, birinchisi to'g'ri kelmaydi. Keyingisiga qaraymiz. Katta o'lchamli yuk taniqli belgisi bilan belgilanishi kerak deyapti. Kunduz kuni. Endi qo'shimcha ravishda qorong'ida
oldiga oq, orqasiga esa qizil chiroqlar, yon tomoniga esa zararlı oranlı çırak olur. Bunu kaytarış, atırsatlı koyuşu mümkün. Demek doğru cevap ikinci variant bular. Demek sizler bilen 52. biletini 10 tosa oğunu kurup ettik.